Bar qidirib yurgan akalarga barri narxi bilan tanishtiraman. Mana bu yerda Damas bari davomi bor. 120 so'm kalta bar bo'lsa, qo'ysanglar uzun bo'ladi. Xohlasanglar Damazga barimiz bor. Mana bunisi 300 ming so'm, bunisi 650 ming so'm. Matizga barimiz bor 650 ming so'm. Spark avtomatga barimiz bor 750 ming so'm. Trek 12 barlarimiz 60 dollardan. Cobaltga trekka bar прямо без переделки 650 ming so'm. Mana bu yerda O'zbekiston ichida eng sifatli, eng zo'r sifatiga garantiya beriladi. Кожа lari o'sha original. Корейский bilan birga bir ishlangan XL degan barimiz. Buni narxini 100 dollar qilib beryapmiz. Arzonchi variantlari ham bor. Uni ham kerak bo'lsa qilib beramiz. Motorchiliklarni, установка larni ham arzon qilib beramiz. Bundan aytilgan narxdan arzon olsanglar bo'ladi. Jentr, pentr bo'lsa, родной barni ham bartar qilamiz. Videoga like bosib, Trekker, prekker, Matiz, Patiz hamma mashina haydaydigan aka ukalarga videoni jo'natib qo'ysanglar, и hamma barni bozordan arzon qilib beramiz.